Mana 100 kilolik kuchuk. Nimasi boshqa ekan, parodasi. Bular hammasi urush qiladiganmi surat? Bu endi bu yil urishadi. Hozir yosh, endi 2 yashardan o'tdi. Nima aytyapti bo'raga? Katta nima? Buni qara, ey. Mana, mana, mana. Indamasa. Mana balachalari. Paroda kuchuklar. Urush qiladigan kuchuklar ekan bu hammasi. Urg'ochim bu ya. Shular yosh bo'lsa qarz ham ham bo'lar ekan, a? Juda katta katta kuchuklar. Atdan ma'lum qo'yib. Yo, anisi ham o'zi Qari narginiki nimasi bo'lsa ham chiroyli bo'ladi. Ani chiroyligi qaysi urg'ochi bo'ladimi, erkak bo'ladimi? Eti yo'q, shu o'sha anunga o'xshar ekan, ha, ey, a? Yozda qo'shamiz. Paroda kaptarlar. Ana, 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 ana. Bu anundiki, ey, reklama qilsam buni. Bu nimaga o'xshaydi? Burgutga o'xshar ekan bu. Ha. Bu otona kuchukchalar. Mana sortli kaptarlar 500 Lan yuqoriga qarab. 500 somondan boshlanar ekan. 1000 somon, 3000 somongacha kaptarlar bor ekan mana. Bular zotli ichki degan. Sut beradi. Ichkilarning parodasi qanday? Bu juda katta katta ekan bu ichki ham bular. Ekranga sig'maydi ya. Buni miyasi qilib tushdi sho'ring. Qol miyasi. Mana bu ham katta ekan o'zi. Shari kesib o'qib beramiz. Qayerdan bildingiz? Men sizlar bilaman. Mana bunday qilyapti-ku, ey, krishasi ekan bundoq. Ye, buni vahshiy boshqacha ekan. Tustovni endi ko'rdim, yaqinidan endi ko'rdim. Nimalarda ko'rardim-u, bu zooparklarda. Buni mana xonada xonaki domda endi ko'rdim birinchi marta.